sandan parvardigor yolvorib so'rayman. Azroil alayhissalom bilan bizlarni joy namoz ustida uchrashtir parvardigor. Sajdada ro'para qil, tilovati Qur'onda ro'para qil, masjidga ketayotganimizda ro'para qil parvardigor. G'aflatda o'lib qolmaylik. Ichib vujudimizda aroq, og'zimizda aroq hidi bilan, sigaret, nosvoy hidi bilan sani huzuringa bormaylik. Parvardigor, biz sendan ko'p narsa so'rayotganimiz yo'q. İmonimizni hamroh qivar parvardigor. Qabrga iymon bilan kirib ketaylik.